Assalomu alaykum aziz kanalimiz a'zolari, Word dasturini o'rganuvchilar diqqatiga, demak, bizni kanalimizga obuna bo'lsangiz, kompyuter haqidagi barcha bilimlaringizni yuksak darajada oshirasiz. Bugungi darsimiz Word dasturida ramkani qo'yish, ya'ni chekkalariga chiroyli, naqshli ramkalarni joylashni o'tamiz. Demak, darsimiz boshlandi. Birinchi bo'lib avvalambor Word dasturini ochamiz. Unda главная sahifasi, vstavka sahifasi, keyingisi esa dizayn sahifasi. Dizayn sahifasida o'ng tomonda granitsa, stranitsa degani bor, mana qarang, granitsa. Kiramiz, ochamiz. Stranitsa, uchta narsa chiqadi: granitsa, stranitsa, zalivka chiqadi. Stranitsani bossak, mana tepada ramkalari har xil turlari bor. Okey bosamiz, mana chekkada ramka paydo bo'ldi. Bu oddiy ramka, ya'ni ruschasiga aytganda obichniy ramka. Yana qaytadan kiramiz granitsa stranitsasiga. Har xil turlari bor bu yerda. Uni tagida mana net deb yozib qo'yilgan, mana rysunek degan joyi bor. Har xil, mana yurg'izsangiz har xil naqshli, gulli, mana xohlagan tanlaysiz. Okey tugmasini bossangiz chekkasiga gulli ramkalar joylashadi. Yana qaytadan kirib ko'rsatyapman. Bu yerda mana ramkani o'lchovi ham bor. Qalinroq yoki yuqoroq holatga keltirishimiz mumkin, mana sal kattaroq bo'ldi. Mana shu sahifa granitsa stranitsani bosasiz. Demak, bu dizayn sahifasiga kirgandan keyin keyingisi granitsa stranitsasini yonida svet stranitsa bor. Mana bosib turib har xil ranglar chiqadi. Qaysini ustiga qo'ysangiz shu rang hosil bo'ladi. Mana oqqa, yana qaytadan oqqa tanladim. Obichniy holatga keldi. Dastlabki holatga keldi. Vstavkaga kirib, rysunikka bosamiz. U yerdan esa kompyuterimizdagi, misol uchun, tayyor qilingan fonlar bo'lishi mumkin. Ya'ni matn yozayotgan matnimizni orqa fonini chiroyli ramkalar bilan, fonlar bilan bezashimiz mumkin. Mana bu fonni tanlab vstavitni bosdim. Mana u tushdi. Lekin to'liq tushmadi, e'tibor bergan bo'lsangiz. Kichikroq bo'lib tushib qoldi. Uning uchun ustiga bosib turib, mana sichqonchani bosib turib, mana bu joyda patsentr, mana e'tibor beryapsizmi? Главный вставка дизайн разметка страница формат mana формат аптекание текстом turibdi, ko'rdingizmi? Mana za tekstim bossangiz matnni orqasiga tushadi fon. Za tekstim deb o'shani belgilash kerak. Mana chekkalarini belgilab turib tortib man bizni oq qog'ozimizga to'g'irlab qo'yyapman. Demak, fon tayyor. Obuna bo'lishni unutmang, aziz kuzatuvchilar. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, barcha bilimlarga ega bo'lishni xohlasangiz, albatta obuna bo'ling. Like bosing agar yoqqan bo'lsa. Birorta fikringiz bo'lsa, kommentariyaga yozing. Demak, matnni orqasiga fon qo'yishni ham ko'rdik. Mana parloshka bu, endi ustiga masalan namuna uchun deb yozilgan bo'lishi mumkin. Obrazets, xullas mana shunaqa narsalar kerak bo'lib qolsa, mabodo shu dizaynni bosib parloshka degan joyiga bosib turib, mana har xil turlar chiqadi bu yerda. Mana chernovik, obrazets ustiga bosib turib shu chernovik degan yozuv o'rniga o'zingiz xohlagan yozuvga o'zgartirishingiz mumkin.
nastroyka podloshka kirasiz. Mana bu yerda ham har xil funksiyalari bor mana. Yozuvni rangini o'zgartirish, to'qroq, ochroq qilib, masalan men qorani belgilasam, mana OK tugmasini bossam, mana qoraroq ko'rsatdi mana. Aniqroq ko'rsatdi. Ko'rsatishingiz mumkin, e'tiboringiz uchun rahmat.